Xabar berganimizdek, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev kecha Toshkent viloyatiga tashrifi chog'ida Nurafshon shahridagi Yangi O'zbekiston bog'ida Toshkent viloyati jamoatchiligi bilan tantanali uchrashuvda ishtirok etib, nutq so'zladi. Tadbirda madaniy dastur ham namoyish etildi. Hozir ushbu tantanali tadbirdan tayyorlangan maxsus ko'rsatuv va konsert dasturini e'tiboringizga havola etamiz. Xonimlar va janoblar, Nurafshon shahridagi tantanali tadbirga O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tashrif buyurdilar. Marhamat, kutib olamiz. Assalomu alaykum muhtaram vatandoshlar, hurmatli Toshkent viloyati ahli, qadrli nuroniylar, aziz yoshlar, opa-singillar. Albatta har bir daqiqamiz tarixiy voqealar. Bugun Toshkent viloyatiga tashrif buyurib, juda katta mega loyihalarga tamal toshi qo'yganimiz, bu ham mana shu Yangi O'zbekistonda katta tarixiy kunlardan biri. Bugun sizlar bilan mana shunday tarixiy kunda ko'rishib turganimdan, kayfiyatlaring yuqori bo'lganidan juda xursandman. Siz qadrdonlarim bilan Toshkent viloyatining go'zal va betakror navqiron Nurafshon shahrida yana bir marta diydor ko'rishib turganimdan xursandman. Yaxshi bilasizlar, yaqingacha yurtimizda sanoat, turizm, servis, transport, logistika, investitsiya va eksport bo'yicha juda katta salohiyatga ega bo'lgan Toshkent viloyati ma'muriy markazi yo'q edi desak, bu ham haqiqat edi. Viloyat tashkilotlari, yirik tibbiyot muassasalaridan boshlab hokimiyat binosigacha poytaxt hududida joylashgani aholini doim qiynab kelgani ham bor gap edi. Tarixan qisqa vaqt ichida sizlar bilan birgalikda Toshkent viloyatining ma'muriy markazi Nurafshon shahrini yangidan barpo etdik desak, bu ham haqiqat. Shaharda Yangi O'zbekiston parki, vatanparvarlar bog'i, Fidoyi O'zbek onasi Zulfiya Zakirovaga bag'ishlangan yodgorlik majmuasi, zamonaviy xiyobonlar, sun'iy ko'l, amfiteatr va favvoralar, keng yashil hududlar, velosiped va piyodalar yo'laklari qurib bitkazildi. Bu yerdagi har bir korxona, har bir ko'cha va bino, maydon va xiyobon serg'ayrat, mehnatkash va fidoyi viloyat ahli bilan birgalikdagi ishlarimiz natijasi desam, bu ham to'g'ri. Bugun Nurafshon shahri Yangi O'zbekiston timsoli sifatida namoyon bo'lmoqda. Hech shubhasiz bu barchamizga cheksiz g'urur va iftixor bag'ishlaydi. Yaxshi ma'lumki, Nurafshon so'zi nur sochuvchi, ziyo tarqatuvchi degan ma'noga anglatadi. Demak, bu shahar nafaqat zamonaviy qiyofasi, balki taraqqiyoti, madaniyati, boshqaruvi va inson qadriga munosabati bilan ham atrofga nur taratishi kerak. Biz keyingi yillarda urbanizatsiya va shaharsozlik sohalarida katta tajriba to'pladik. 21-asr talablariga mos, xavfsiz, qulay va yuksak hayot sifatini ta'minlaydigan bunday zamonaviy shahar chindan ham noyob mega loyiha sifatida amalga oshirilmoqda. Bu juda katta mashaqqat, mehnat, sabr, toqat, eng katta narsa odamlarni shu istagini inobatga olib qilyapmiz. Nurafshon mamlakatimizda aqlli shahar modeli asosida barpo etilyapti. Bu yerda raqamli boshqaruv, madaniy maskanlar, intellektual transport, energiyani tejaydigan texnologiyalar va ekologik infratuzilma yagona va yaxlit tizim sifatida joriy etilmoqda.
Barcha sa'y-harakatlarimiz bir maqsadga, ya'ni Nurafshon shahrini Toshkent viloyatining taraqqiyot drayveriga, viloyat aholisining faxr va iftixoriga aylantirishga qaratilgan. Men bunga ishonaman. Marralarimiz baland, rejalarimiz aniq, loyihalarimiz ham bor. Albatta shunday bo'ladi deb men sizlarga ishontirmoqchiman. Aziz do'stlar, biz so'nggi yillarda inson qadri, inson baxti uchun degan ezgu g'oyani barcha islohotlarimiz markaziga qo'yib, mamlakatimiz taraqqiyotining yangi bosqichiga kirib bormoqdamiz. Biz Nurafshon shahrini avvalo ilm-fan, yuksak texnologiyalar va yoshlar shahriga aylantirishga qaror qildik. Shu maqsadda bu yerda 1000 o'rinli madaniyat saroyi, Badiiy akademiyaning viloyat bo'limi, sun'iy intellekt markazi, axborot resurs kutubxonasi, kasblar markazini o'z ichiga olgan zamonaviy yoshlar shaharchasi bunyod etilmoqda. Bugun yana bir yirik va noyob loyiha 35 gektar maydonda kelajak texnologiyalar markazi qurilishiga ham tamal toshi qo'ydik. Ushbu maskan nafaqat Toshkent viloyati, balki butun mamlakatimizga xizmat qilayotgan sun'iy intellekt va raqamlashtirish markaziga aylanadi. Bu yerda ilg'or arxitektura va shaharsozlik yechimlari asosida zamonaviy bino va inshootlar, ilmiy tadqiqot markazlari va yuqori texnologik laboratoriyalar ishga tushiriladi. Bundan tashqari, ilg'or kasbiy mahorat texnikumi tashkil etilib, xorijiy standartlar asosida yoshlarimizni zamonaviy kasblarga o'qitadigan yangi tizimni yo'lga qo'yamiz. Shaharning bosh rejasi asosida Nurafshon Business City loyihasini izchil amalga oshirib, ma'muriy, biznes, ta'lim, tibbiyot, madaniyat va turar joy hududlari o'zaro uyg'un holda barpo etilmoqda. Jumladan 10 gektar maydonda qurilayotgan 700 o'rinli ko'p tarmoqli tibbiyot markazida telemeditsina va robototexnika yordamida aholiga 60 dan ziyod yuqori malakali va texnologik tibbiy xizmatlar ko'rsatadi. Hozirgi kunda tashkil etilayotgan Sharq bozori, hunarmandchilik ko'chalari, milliy pavilyonlar, amfiteatr va zamonaviy dam olish maskanlarini o'z ichiga olgan yirik turistik madaniy majmua ham shaharning tashrif qog'ozi bo'ladi. Endi jamoat xavfsizligini nazorat qilish, savdo servis xizmati kabi muhim ishlarga sun'iy intellekt asosida avtonom ishlaydigan robotlar va dronlar ham jalb qilinadi. Bugun sizlar bilan uchrashib, sizlar bilan muloqot qilib, mana ko'p mahallalarga bordik, rayonlarga bordik, korxonalarga bordik. Sizlarning kayfiyatlaring, sizlarning niyatlaring, sizlarning istaklaringni inobatga olib, albatta bu ishlarni ham tezlashtirishga qaror qabul qildim. Umuman Nurafshon shahrini respublikada birinchi bo'lib to'liq raqamli innovatsion hududga aylantirishimiz zarur. Bugun men sun'iy intellekt bilan muloqot qilishga tayyor bo'lgan yoshlarni ko'rib, bunga ishonch hosil qildim. So'nggi 5 yilda viloyatga 16 milliard dollar xorijiy investitsiya jalb qilindi. Bugun hududda chet el kapitali ishtirokidagi 3000 ga yaqin korxona faoliyat ko'rsatmoqda. Eksport hajmi 3 milliard dollarga yaqinlashdi. Shu bois biz viloyatning Toshkent shahri bilan yagona iqtisodiy makon sifatida rivojlantirishga alohida e'tibor qaratyapmiz. Endi poytaxt hududidan 12 kilometr masofagacha qatnaydigan avtobus yo'nalishlari ham brutto tizimi bilan qamrab olinadi. Masalan, viloyatdagi Nazarbek, mineral suvlar va Uch Qahramon hududlari poytaxt jamoat transporti bilan bog'lansa, avtomobil oqimi 20-30% ga kamayadi. Umuman viloyatni poytaxt bilan bog'laydigan 19 ta bunday yo'nalishlar ishga tushiriladi. Shuningdek, poytaxt jamoat transporti va shahar atrofidagi temir yo'l qatnovlarida elektropoyezd avtobus, elektropoyezd metro kabi jozibador tariflar joriy etiladi. Kelgusida Bo'stonliq va Parkent yo'nalishlarida temir yo'l tashuvlari kengaytiriladi. Yangi yo'l yo'nalishida ham tezyurar poyezd harakati tashkil etiladi. Toshkent Nurafshon yo'nalishida zamonaviy poyezdlar qatnovi yo'lga qo'yilib, transport xizmati bo'yicha yanada qulay sharoitlar yaratiladi. Begobod, Olmaliq,
Chirchiq va Angren shaharlarida yil yakunigacha quvvati 390 ming metr kub bo'lgan 4 ta kanalizatsiya suvlarini tozalash inshootlari ishga tushiriladi. Quyichirchiq tumanida xususiy sheriklik asosida quvvati 1 million metr kub bo'lgan kanalizatsiya suvini tozaladigan yangi inshoot barpo etiladi. Xabaringiz bor, Toshkent viloyati hududida yangi xalqaro aeroport qurilishini boshlaganmiz. Bugun viloyat hududidan o'tayotgan Toshkent-Samarqand pulli yo'lining qurilishiga ham start berdik. Ishonchim komil, bunday yirik infratuzilma loyihalari Toshkent viloyati iqtisodiyotiga katta turtki berib, yangi xizmatlar bozori va minglab yangi ish o'rinlari uchun mustahkam zamin bo'ladi. Ulkan salohiyatga ega Toshkent viloyati aholisi mana shunday tizimli o'zgarishlar natijasini o'zining kundalik hayotida albatta his qiladi. Aziz va muhtaram vatandoshlar, siz aziz Toshkent viloyati faollari, tadbirkor va fermerlar, ziyolilar, nuroniylar va serg'ayrat yoshlar bilan birgalikda bu zaminni yanada yashnatamiz. Mamlakatimiz taraqqiyotining mustahkam va qudratli tayanchiga aylantiramiz. Men bunga qat'iy ishonaman va prezident, davlat rahbari sifatida butun xalqimiz qatori Toshkent viloyatining aholisining tinch, farovon, baxtli hayot kechirish uchun bundan buyon ham bor kuchim va imkoniyatimni safarbar etishga men bugun sizlarga va'da beraman. Hayot sinovlaridan toblangan ko'p millatli va bag'rikeng viloyat ahli o'z oldiga doimo ulug' maqsadlarni qo'yib yashaydi. Ularni qanday amalga oshirishni ham yaxshi biladi. Oradan yillar, asrlar o'tadi. Kelgusi avlodlar og'ir va murakkab davrida mana shunday go'zal va ulug' shaharlarni bunyod etgan insonlarni albatta minnatdorlik bilan eslaydi deb umid qilamiz. Jonajon vatanimiz ravnaqi yo'lida chin dildan xizmat qilayotgan siz azizlarga, butun viloyat ahliga sihat, salomatlik, kuch, quvvat va g'ayrat, shijoat, oilaviy baxt va saodat tilayman. Toshkent viloyatining Nurafshon shahrining shon shuhrati yanada ziyoda bo'lsin. Sog' omon bo'linglar. Azal Toshkent viloyati, go'zal Toshkent viloyati, bu maskanga ato etmoq yaratganning inoyati, olmalig'i oltin koni, Bekobodi metal shoni, shaharlari ko'pdir uning eng yangisi Nurafshoni. Nurafshonning nuri yangi, qatordagi qo'ri yangi, bu shaharda jaranglaydi el quvonchi, baxt ohangi. Yangi shahar, yangi qo'rg'on, har qadamda yashil makon. O'zbekiston bag'ridagi bu Nurafshon, bu Nurafshon. Osmono'par binolari, keng ko'chalar ziyolari, nomin qo'ygan yurtboshimiz, ijobatdir duolari. Ko'li bordir, kelib ko'ring, sohilida yayrab yuring, oqar suvlar oromida suvdek tiniq xayol suring. Bunda zamon shiddati bor, kimki qurar qudrati bor, Nurafshonga chorlagaymiz, ezgu ishning ibrati bor.
Boshlaridan soching gullar, dard ko'rmasin qurgan qo'llar. Bizlar bilan birga kuylang, kuylaganda yayrar dillar. Nurafshon bu nurga kondur, yangi shahar, yangi shondur. Olam ahli ardoqlagan bu yangi O'zbekistondir. Barmoqlar birlashib bir musht bo'ladi. Irmoqlar jamlansa daryo to'ladi. Yulduzlar yuz ochsa tunni tiladi. Gullar chechaklardan bunyoddir chaman. Birlashsak vatanimiz, birlashsak vatan. Millatlar birlashsa xalq yaralgaydir. Shu xalqdan olamga nur taralgaydir. Birlashgan ellarga xush qaralgaydir. Osuda osmonga yarashmas tuman. Birlashsak vatanimiz, birlashsak vatan. Vatanimiz vatan. Gullar chechaklardan bunyoddir chaman. Birlashsak vatanimiz vatan. Vafoda yakdilmiz, aziz nomusgan. Gardillar dillarga chiroq tutsalar, adovat g'arasni yiroq tutsalar, muazzam tonglarni uyg'oq kutsalar, yagona vujuddir asli jon vatan. Birlashsak vatanimiz, birlashsak vatan. Buyuk ajdodlarning nomini yod etib, ulug' Amir Temur ruhin shod etib, Najmiddin Kubrodek erk tug'in tutib, birlashsak yo'l olmas yov xalqda vatan. Birlashsak vatanimiz, birlashsak vatan. Vatanimiz vatan. Gullar chechaklardan bunyoddir chaman. Birlashsak vatanimiz vatan. Vafoda yakdilmiz, aziz nomusgan. O'zbek o'zligidan iftixor qilsa, 130 el elab bir qaror qilsa, tenglikda birlikni barqaror qilsa, tarqoqni bir zarba tutga to'kkan. Birlashsak vatanimiz, birlashsak vatan. Yurtboshi niyati nurdek nurafshon, tinchlikdan tovlansin bu ko'hna jahon. Birlik aqllikda azizdir inson. Yangi O'zbekiston bir jonu bir tan. Birlashsak vatanimiz, birlashsak vatan. Birlashsak vatanimiz vatan. Gullar chechaklardan bunyoddir chaman. Birlashsak vatanimiz vatan. Vafoda yakdilmiz, aziz nomusgan. Birlashsak vatanimiz vatan. Gullar
çiçeklerden bunyoktur çemen. Birleşsek vatanımız vatan, vafada yekdilmiz aziz namuslar. Birleşsek zor vatan. Sen bulmagil ondin juda. Çüncüda bulsa meni gam navkiyuğu bardın. Nigamım sen bulmasan min zavru hayrandın juda.
can chiqqanda iymon, nafti can chiqqanda iymon gavharin ko'nglimga sol. Aylagil jondan juda olik etma, iymondan juda yorab, yorab, ey
عشقning divanasi bo'ldim gunohlar o'tari عشقning divanasi bo'ldim Coşul bayto oynam Sözlü sözge yeşil bayto oynam Toshkent, Bishkek, Ostona Ashxabodu, Dushanbe Suluvlarin qo'shib bayto oynam Bala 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 tog'i quraman
Jili g'assoyi burama Ki ko'zli qizlariga yomon ko'zman qarama O'zbek qirg'iz qozog'im ey oynamo Turkman qora xalqog'im ey oynamo Quramatov biladi tojik do'stim ey o'rtog'im Bala tog'u qurama Jili g'assoyi burama Jayron ko'zli qizlariga yomon ko'zman qarama Ular bizni jonimiz ey oynamo Asli bir qonimiz ey oynamo Birga qo'shib kuylasak yashnar Turkistonimiz oynamo Bala tog'u qurama Jili g'assoyi burama Ohu ko'zli qizlariga yomon ko'zman qarama Liboslarning sarasi O'zbegimning atlasi Bebahodir barsi mavisi qorasi Liboslarning sarasi O'zbegimning atlasi Quyoshdek yonar jilodan tovlanar Kiyganlar bilar O'zbegim atlasi Quyoshdek yonar jilodan tovlanar Kiyganlar bilar O'zbegim atlasi Marg'ilon Surxonda Vohadamanda Kiyishadi Toshkentda O'zbegim atlasi Marg'ilon Surxonda Vohadamanda Kiyishadi Toshkentda O'zbegim atlasi Ko'zlar qo'nib ketar yuraklar yashnar Ko'zlar qo'nib ketar yuraklar yashnar Har ko'zda gul etar O'zbegim atlasi Quyoshdek yonar jilodan tovlanar Kiyganlar bilar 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 O'zbegim atlasi Shohmardon soylari Sollanib boqardi sollanib boqardi Jokinlari qaryona tovlanib boqardi tovlanib boqardi Soy bo'yidan mozani sochini taraydi sochini tarab qaryona sho'x qaraydi sho'x qaraydi
qaramasa bo'lar ekan, qaramasa bo'lar ekan. Shu xabarnoye, shu xabarnoye. Qarashlarda sezib qoldim bizga chamanoya, bizga chamano. Shu qarashlarga qarab ketolmagayman, ketolmagayman. Soylar toshqini yuziga o'tolmagayman, o'tolmagayman. Shu qarashlarga qarab ketolmagayman, ketolmagayman. Soylar toshqini yuziga o'tolmagayman, o'tolmagayman. U yuziga o'tolmasam yomon bo'ladi-ya, yomon bo'ladi. Yigit degan nomimga ko'p armon bo'ladi-ya, armon bo'ladi. Nurga yuragimda armon bo'ladi-ya, armon bo'ladi. Shu qaraydi-ya, shu qaraydi. Shu qaraydi-ya, shu qaraydi. Şunsuzda tuğan son yeruşun, canında ayama yerden yeruşun. Kındıktan kan tamıp tuğan yeruşun, ömrünce hizmet yedi şahsına. Yer uşun, canında ayama yerden yer uşun, yer uşun, yer uşun, yer uşun, yer uşun. Dimdikten kan tamıp tuğan yer uşun, yer uşun, yer uşun, yer uşun. Ömrünce hizmet yetken jaksırak, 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 jaksırak canı, jaksırak. Kerek sözü dizbege, tınıp kıyal kerek bәрін сезбеге. Su içinde uayımsız yüzbege, bir kayık 600 saldan. Jaksıral, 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 jaksıral. Bir kayık yüzbegen saldan. Jaksıral, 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 jaksıral. Şansan, bir eskinde arınsan, koksun bir
blesse mes pensées. Tant d'amour dans nos cœurs étouffés, dans et sans l'eau, l'espace de baiser, sans rester sourd à tout, mais n'ont rien changé. Car nos revoir n'est peut-être à l'adieu, je vis d'espoir et moi de mes adieux pour tout le voir. Et d'y parler encore, et d'y jurer encore. Une vie d'amour remplie de rires éclairs, elles sont jamais déchirant nos affaires à la pleine. Que la nuit, La une vie d'amour que l'on s'est juré, et quand le temps a désarticulé, juré préjure, blessé mes pensées. tant d'amour que nos cœurs ont crié, des mots tremblés, des larmes soulignées, dernier recours, de joie, des harmonies, des ombres en fleurs, au crépuscule écrit, tout va être mort, mais la flamme est survie dans le chaleur. Et l'immortel est dit, et l'éternel est dit. Une vie d'amour, une envie pour s'aimer avant le monde, jusqu'à souffler dernier. Mon âme alors, Mon amour, t'aimer encore et toujours. turli elat, turli millat bir jon o'tan, bir tomirdan unib o'sgan daraxtlarmiz. Qo'sh daryodan suvlar ichgan do'st qardoshmiz, jigar do'stmiz, etu tirnoq bag'rdoshmiz. Sarbonimiz barchamizga xayrixohdir, sadoqatli, oqibatli safardoshmiz. Ulug' yo'lda bel bog'lagan mard yo'ldoshmiz, sinashdamiz, qadri baland zo'r dildoshmiz. O'zbekiston deb yashagan o'z chegarin, biri vodiy, biri qora ko'z chegarin. Yurtdoshlarim yig'ilsa zo'r bayram bo'lar, kuyu qo'shiqlar, san'atlar jam bo'lar. Dasturxoni nozu ne'matlarga to'lib, qut baraka yog'ilib, to'y hasham bo'lar. Bir yozda bizga jamlangan guldastamiz, tan jonlari bir-biriga payvastamiz. Boshimizda nur sochmoqda yakta oftob, shu vatanga mehr ila vobastamiz. O'zbekiston deb yashagan o'z chegarin, biri moviy, biri qora ko'z chegarin. Suyanganim, ishonganim do'st chegarin, gap yo'q sizga yo'q sirayam so'z chegarin.
Xayolida bir nimalar rashk o'tida yondirib o'tdi. Sevarmushman boshqasini, yo eslarman eskisini. Yurarmushman yallov qilib, jon-jonimdan to'ydirib o'tdi. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni. Quralay, ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Yomon botdi, mandan ko'p gumon quvotdi. Shuncha janjal, shuncha tuhmat, hayronman qattan oboddi. Yondirib o'tdi, kuydirib o'tdi, yo o'zicha suydirib o'tdi. Tergayverib, jon-jonimdan to'ydirib o'tdi. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni. Quralay, ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni. Quralay, ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni. Quralay, ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Jahon xaritasida bir yurt qaddin ko'targay, bu yurtda har islohot inson qadrin ko'targay, insonlari birlashib elning mardin ko'targay, yagona vatan ichra bir xalq bo'lib mushtarak, yangi hayot quramiz, yaratamiz kelajak. Marrani baland olib borarsan yo'ling ravon, turishing shohona-yu, turmushing ham farovon. Bugun yorug' toleing, ertang undan charog'on, yagona vatan ichra bir xalq bo'lib mushtarak, yangi hayot quramiz, yaratamiz kelajak. Qara, ne yurtlarda bizdek kula olmaslar, tinchlik ber deb bo'zlagay, uzatib zar olmoslar. Bu musaffo osmonni tilloga topolmaslar, yagona vatan ichra bir xalq bo'lib mushtarak, yangi hayot quramiz, yaratamiz kelajak. Bu bog'laring gullagay, fasling mangu bahordir. Bir zot baxtingni o'ylab, kechalari bedordir. Xudoyim nazar qilgan ulug' sarboning bordir. Yagona vatan ichra bir xalq bo'lib mushtarak, yangi hayot quramiz, yaratamiz kelajak. Ko'z tegmasin jonajon, aylanayin bo'yingdan. Shoir bo'ldim, yor emas sening ishqu ko'yingda. Bir she'r o'qigim keldi mustaqillik to'yingda. Yagona vatan ichra bir xalq bo'lib mushtarak, yangi hayot quramiz, yaratamiz kelajak.
menga bir nafasdan yana bir nafas o'rgilay sevaman deb shivirlasang tutib oftob zardolasini yog'diray nur shalolasi tutib oftob zardolasini yog'diray nur shalolasi bu akşam aylanay kel yonimga o'rgilay sevaman deb shivirlasang bu akşam aylanay kel yonimga o'rgilay sevaman deb shivirlasang bu akşam aylanay kel yonimga o'rgilay sevaman deb shivirlasang bu akşam aylanay kel yonimga o'rgilay sevaman deb shivirlasang sevaman deb shivirlasang Canımda suyganım gidenin güle, kaftimga to'kilgan
bekamdir. Dillarda shodlik har dam, har kunimiz bayramdir. Qushlar yana parvozda, sho'x go'zallar pardozda. Qushlar yana parvozda, sho'x go'zallar pardozda. Yashayapmiz esosda, har kunimiz bayramdir. Yashayapmiz esosda, har kunimiz bayramdir. Shunday go'zal vatanda har kunimiz bayramdir. Xol bo'ldi butun olam, hayotimiz bekamdir. Dillarda shodlik har dam, har kunimiz bayramdir. Qushlar yana parvozda, sho'x go'zallar pardozda. Qushlar yana parvozda, sho'x go'zallar pardozda. Yashayapmiz esosda, har kunimiz bayramdir. Yashayapmiz esosda, har kunimiz bayramdir. Har kunimiz bayramdir. Ajab sirlar, ajab sirlar, ajab sirlar bormuş subhi sabah. Umr aks etarmish oqar daryoda, oqar daryoda. Umid yulduzlari porlar samoda. Men baxtim topgayman qaydil raboda, qaydil raboda. Bizning ham sevguvchi bordir dunyoda. Aşklar arzusu o'xshash bo'larmish, taqdir bir-biriga tutash bo'larmish. Aşklar arzusu o'xshash bo'larmish, taqdir bir-biriga tutash bo'larmish. Ko'ngillarda o'chmas otash bo'larmish. A'lo bo'lar emish ahdu vafoda, ahdu vafoda. Bizning ham sevguvchi bordir dunyoda.
ko'zlar uchrashar murodin ko'rarmi o'shal barnoda bizning ham sevguvchi bordir dunyoda ajab sirlar bormuş subhi saboda umr aks etarmish oqar daryoda oqar daryoda oqar daryoda oqar daryoda oqar daryoda qo'lim temirga jon beramiz har kun xizmatdamiz qad rostlayotgan har bir bino inshoot uchun yangilanib borar shaharlar yangilanib borar bo'stonim temirdayin mustahkam mag'rur gullayversin O'zbekistonim metallurglar olov farzandi matonati kuchi orida mening ham o'z hissam bor bugun shu vatanning poy devorida sening guldek nozik nafis qo'llaring jilo bermoqdadir og'ir metalga shundan yuzing yorug' ochiq yo'llaring hayot bermoqdasan har bir detalga yuragi begardim toza ruh singlim dilnoza o'zimning metallurg singlim tomaris monandim barchin sifatim temirni eritar qalbingning qo'ri jasorating qadim mardliging qadim sening tenging faqat mardlarning zo'ri erta kech olovdan yuzi surx singlim dilnoza o'zimning metallurg singlim mislsiz issiqda toblangan dasting qalam tutganidan faxrlandim men 8 misra she'ring mo'tabar qasding otash so'zlaringdan sehrlandim men otash va so'z bilan tuzgan sulh singlim dilnoza o'zimning metallurg singlim orzularing sendan ketmadi ayri ajdodlarga xos mos iz bo'lding bu kun
haq hukmi yurtboshim mehri tufayli sen Zulfiya xonimga qiz bo'lding bu kun. Tegmasin yomon ko'z, yomon sug' singlim, Dilnoza o'zimning metallurg singlim. Bag'ringda har millat do'st inoq dildosh, sen taqdir siylagan himoyatimsan. Sen borsan biz qodir yurtga yelkadosh, Toshkent viloyatim sharaf shonimsan. Qulluqli mehnatda toblangan diyor, Angren olmaliq madanlar koni, Bekobod Oshiyon yana qayda bor, yangi mehrning bug'doyi noni. Bo'stonliq ulug'lar bosh qo'ygan tuproq, qutlug' zangi ota aziz makonim, elga ma'rifatdan nur tutgan chiroq, qadim Parkent ko'hna ohangaronim. Bag'ringda har millat do'st inoq dildosh, sen taqdir siylagan himoyatimsan. Sen borsan biz qodir yurtga yelkadosh, Toshkent viloyatim sharaf shonimsan. Kundan kun oboddir, kundan kun go'zal, Loka quyi chirchiq, Chinoz oqqo'rg'on. Bag'ringda har millat do'st inoq